siz olgan bilimlar qay darajada yuqori baholanishini siz o'rganayapsiz, siz energiya sarflaganingiz uchun bu ilmlarni siz qadrini bilyapsizda. Siz qanchadir miqdorda o'zingizni energiyangizni, o'zingizni pulingizni, o'zingizni xizmatingizni yoki turmush o'rtog'ingizni peshon terlarini qo'shdingiz bu rivojingiz yo'lida. Sarfladingiz. Siz kimgadir mana shu narsalarni hadya qilib ko'rganmisiz? Men qilib ko'rganman juda ko'p marta. Hatto shunaqa vaziyatlar bo'ladi, ba'zan, ya'ni bu voqealargacha 1-2 yil oldin ham xuddi shunaqa durdona edim. Sinfdoshlar gruppasi bor, qizlarniki alohida bo'ladi. Litseydagilar, men litseylarda ko'p joyda o'qiganman. Maktabda bilmayman 5 ta maktabda o'qiganman shekilli, 2 ta litseyda. Xullas, har bittasini endi o'ziga yarasha o'sha eng yaqinlarimni guruhlari bor qizlarni. Litseydagilar, institutdagilar yoki o'sha maktabdagilar sinfdosh qizlar o'sha informatsiyalarni nimadir voy deb meni ko'zimni ochgan g'iybat haqida, kimnidir muhokama qilsa energiyani yo'qotishi haqida-da mana shu narsalarni bo'lishib kelardimda. Guruhlarda tam rostdan от души ilinasiz, diniy ma'ruza, qalbingizni nimadir ochgani, keyin ensa qotardi-da. Bu hatto ahamiyatdan berishmasdi. Bu menga обидно bo'lardi boshlanishiga. Nimaga ular shu darajada qalbini ochish uchun-ku, Allohga qaytarish uchun-ku bu bilimlar va energiyasi yo'qolib qolmasligi uchun yoki g'iybat qilyapti kimnidir, men g'iybat haqida nimadir anglashlarimni yozib, post qilib yozgan bo'lsam, o'shani tashlavorsam, energiyasini yo'qotmasin desam, ularni jahli chiqardi-da. Turdan shunaqa narsalarni tashurmaga xuddi kesatayotgandek bo'lyapsan. Bu necha yil oldingi post. Buni shunchaki hozirgi vaziyatga to'g'ri kelgani uchun tashladim sizlarga. Energiyalarni просто yo'qotyapsizlar, kimnidir karmasini o'zingizlarga olyapsizlar. Ну pust пока qo'yaver, biz g'iybat qilmayapmiz. Biz shunchaki gaplashyapmiz. Shunaqa vaziyatlar bo'verdi, ki men hech qaysi guruh, hech qaysi dugonam, hech bir yaqinimga umuman kurslar, anglashlar yoki nimadir informatsiya beradigan narsalarni tashamay qo'ydim. Nimaga? Chunki u mendan ruxsat so'ramadi, u mendan yordam so'ramadi. Men o'zim uni karmasiga kirib bordim. Men o'zim unga tushuntirishni xohladim. Ko'rdingmi, men qanaqa bilimliman? Mana men shunaqa zo'r yashayman. Men bo'li sog'lom hayotda yashayman. Men hech kimni muhokama qilmayman. Shunga o'xshash isbotlar bilan o'zim anglamagan holda ularni ham men yaxshi bo'ldimmi, davay sen ham yaxshi bo'lishga majbursan deb o'zimni xuddiki xaloskor deb o'yladim. Va uni xudosi borligi esimdan chiqib qoldi-da. Mendan mehribonroq, mendan ulug'roq, mendan yaxshiroq Robbisi uni ko'rib turganini, uni naryoqda oynani ortida положенияsi qanaqa bo'lganini, balki g'iybat qilgandan keyin u kechasi bilan tavba qilib chiqishini men bilmayman-ku. Va men ularni o'zimcha shu ongim, kichkina ongim bilan o'zgartirmoqchi bo'ldim. Va Alloh taolo menga ularni o'zgartirmoqchimisan? Sen kerak bo'lmagan darsga aralashyapsanmi? Demak, borliq qonuniga ko'ra sen ularni karmasini o'zing olasan-da. Sen endi ularni o'rniga ham rivojlanasan. Chunki sen energiya sarflayapsan. Seni chaqirmagan, taklif qilmagan joyga o'zing taklif qilib keldingmi? Endi izi bo'lishga majbursan. Va shundan keyin mendan yordam so'ramagan insonni hayotiga suqilishni bas qildim. Uni Robbisi borligini, Robbisi mendan buyukligini, Robbisi mendan mehribonligini, Robbisi istasa qilsa qalbini o'zgartirib qo'ya olishini tan oldim. Va mana shundan keyin hech qanaqa informatsiyani hech kimga bo'lishmaslikni o'zimga to'g'ri deb bildim. Agar ular meni kurslarimda, qaysidir darslarimda qatnashayotgan bo'lmasa, shunchaki qarindoshligi, do'stligi, yana nima, o'rtoqligi, dugonaligi va hokazo tanishligi hech kimga o'zimdan o'zim informatsiya, davay men bilaman-da shuni. Sanchi mendan yordam so'rashing shart emas, men o'zim aqlliman. Men bu kurslarda o'qiganman-da, ko'rdingmi men qanaqaman? Deyishni bas qildim.
Va mana shundan keyin men bo'lay tezroq rivojlanishni boshladim. Chunki osilib turadigan, menga osilib oladigan yana boshqalarning yuki, qo'shnimni ham qopini ko'taruvdim, qarindoshimni ham qopini ko'tarib oluvdim, oilamni ham qopini ko'tarib oluvdim, o'zimni ham qopimni ko'tarib oluvdim-da va o'rnimdan qimirlolmay qoluvdim shuncha karmani og'irligida. Shuncha programmalarning og'irligida. Va shundan keyin men tushunib yetdimki, yo'q, bu yuklarni men ko'tara olmayman. Men juda ojizaman. Bularni hammasini Robbim ko'taradi. Chunki bu vaziyatlardan eng ulug' bo'lgan Alloh taolo yechim bermasa, hech kim chiqib keta olmaydi. Ular eng xayrli paytda, qalblari tayyor bo'lganda, qalbi ochilganda, Robbisini taniganda albatta ular ham darsga yetib keladi. Shunchaki ilindim o'zimdagi, hayotimdagi vaziyatlarni. Balki sizga podskaska bo'lar. Birovlar darslariga aralashishni bas qiling. Yo'qsa, ularni ham karmasini ustingizga ilib olib, xuddi menga o'xshab qimirlamay qolasiz o'rningizdan. Va ular uchun ham ishlashingizga, rivojlanishingizga, ilm olishingizga, harakat qilishingizga to'g'ri keladi. Va bu sizni nozik yelkangizga juda og'irlik qiladi, ishoning. Buni sinab ko'rganman.